Beshkul limonchilik ravnaqi fermer xo'jalik rahbari Nusrat Saidov mana bir necha yildirki issiqxonada limon yetishtirib kelmoqda. Sitrus mevalar, ayniqsa limon, apelsin, mandarin mevalari biroz tanqisligi respublikamizda sezilib turibdi. Xudo xolasa, mana shu 2-3 yilga bormay bu mahsulotlarni o'zimiz ishlab chiqaramiz to'liq va katta-katta gektarlarda va eksportga chiqaramiz. Nusrat aka limonchilikni rivojlantirish uchun o'ziga xos ishlarni boshlab yuborgan. Buning uchun u eng avvalo Buxoro iqlimiga mos bo'lgan limon ko'chatlarini ko'paytirish va tarqatishni rejalashtirgan. 200 gektar limon zorlarini tashkil qilishni rejalashtirganmiz. Ko'chat yetkazish va ko'chat ekishni oldimizda katta maqsad qilib qo'ydik. Hozirki mana shu kun kecha kunduzda aholimiz tomorqalarda berilayotgan kreditlarga ham biz limon ko'chatlarini tarqatamiz va hatto ekib beramiz. Shu bilan birgalikda hosilga kirguncha nazorat qilib turamiz. Ko'chatlarni o'tkazish ishlari mahallalar kesimida boshlab yuborilgan. Birgina Ibn Sino mahalla fuqarolar hududida yashovchi aholi xonadonlari tomorqasining 90%ida issiqxonalar tashkil etilgan. Ibn Sino mahalla fuqarolar yig'ini hududida 700 ellikta xonadon bo'lib, shundan 600 ta xonadonlarga tomorqasiga parni issiqxona qilingan. Issiqxonada limonchilik, pomidor, bolgarskiy ko'chatlarini ekkanmiz. Bunday issiqxonalar Peshku tumanining barcha mahallalarida tashkil etilishi rejalashtirilgan. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi.